Yo'q, o'zimiz dehqon bolayu, hormang. Yaxshimisiz? Kartoshka ham ekkanmidingiz? Suv ochibsiz-da kartoshkaga. Obunachilar sizni tanimayapti, bitta qarab oling. O, suv tarashni ham boplar ekansizda. Молодцы. Shu bolani obunachilari layk bosib yuboring. Yo, dehqon bolayu bu. Hormang, hormang, hormang. Nima ekkansiz bu yerga? Kartoshka ekkanman. Kartoshka? Ha, yashang. Sug'ormoqchi. Buyog'iga o'zi suv tarab qo'yibsiz-ku, ha? Ha, yaxshi ketyapti, yaxshi ketyapti. Charchab qolmaysizmi? Bog'chaga borib kelib bo'ldingizmi? Bog'chadan kelib dadangizga qarashasizmi? Ey, yashang. Obunachilaringizga bitta qarab qo'ying endi. Eng yaxshi obunachiga eng yaxshi kartoshka beradi. Mommy. He said this kitty tastes like sugar, pure tsunami. Voy vo, bu juda chiroyli tarabdi-ku suvni. Taradik. Ye, bu aka uka dehqon bolalar-ku, internet yulduzlari. Qalaysizlar? Yaxshi. Obunachilaringga salom aytib yuboringlar. Salom. Salom. Yaxshimisizlar? Nima ekkansizlar bu yerga? Kartoshka, o. Yaxshi obunachilaringga 5 qop kartoshka ekanda bu yil, a? Bo'ldi.